Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House sizni kuzatib borayotganlar. Sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan, harakat boshida 3,5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadrati 500 kvadrat metr. Bino hovlini o'rtasiga tushgan, fasad qismi 12 metr. Bu mana hovli, oldi hovli. Eshikdan kirib kelganimiz, bitta mashina sig'adiganlik joyi bor, alohida darvoza qilingan, avtomat darvoza. 4 uruvindan iborat bo'lgan uy. Kirishimiz bilan hol. Razmeri 8x5 40 kvadrat metrli hol tushgan. O'ng tarafda zal. Zalning razmeri 7.5x5.5. Bu mana chap tarafda birinchi qavat uchun общий санузел. Yer umumiy maydoni 3,5 sotuk. Shunda 1 sotugi 25iga imorat tushgan. Shunda 4 urvi bo'ladi, podval 1-chi, 2-chi qavat hamda eng tepadagi qavati mansardi. Binonun kısmı bu korturgan joyli kuhne. Kuhneden o'tib orqa hovliga chiqiladi. Orqa hovlida letniy kuhne va zelenoy zona joylashgan. Mana orqa tarafdan imoratni ko'rinishi. Podvalga tushish uchun alohida joy. Demak, birinchi qavatda kuxna, zal, xol, gostevoy spalniya, sanuzel bo'ldi. Kuxnada, xolda va sanuzellarning ichida teplый pol bor. Qolgan joylarda spalniyalarda registrlar o'rnatilgan. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. İkinci qavatga ko'tarilganimizda chap tarafda spalniya komnata. Balkonga chiqsa bo'ladi bu joydan. Bu yana bitta spalniya komnatani ko'rinishi. Ikkinchi qavat uchun общий санузел. Bu ikinci qavatdagi hol, birinci qavatdagi bilan razmeri bir xil, 8x5. Demak, bu xona roditelskaya spalniya, ichida alohida o'zining sanuzeli bor. Hamda shkaf yasatish uchun joy qoldirilgan. Bu holda ham eshik bor, balkonga chiqsa bo'ladi. Demak, ikkinchi qavatda 3 spalniya komnata va 2 sanuzel bo'ldi. Endi uyga eng tepa qismiga ko'tarilamiz. Mansarda kısmı. Çap tarafta terası joylashgan. Bitta xona ichida alohida bo'lgan sanuzel bilan.
Bu mana manzaralarning ko'rinishi bo'ldi. Uyi eng tepa qismi. Endi uyi podval qismiga tushamiz. Mahallani uyi joylashgan lokatsiyasi juda ham a'lo darajada shaharning sentri. Uyi podval qismiga ham tushib qolamiz. Podvalga tushishimiz bilan chap tarafda videonun başında ko'rsatganimdek, orqa hovliga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Bu katelni ikkita do'kon turli katel o'tiribdi, bo'llari bilan. Patologlar natijaviy patolog qilingan. Bu joyda ham polnostyu to'pli pol. Faqatgina bitta shu xonada yo'q, xolodnoy komnata konservatsiyalar uchun qilingan joyda to'pli pol o'tkazilmagan. Bu joyda yana bitta xona qoldirildi. Damashning kinoteatriga. Yoki xohlaganlar trenajyorni qilib foydalansa ham bo'ladi. Patolog balandligi 3 metr 20 santimetr. Demak, bu joyimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan. Harakat boshida Orientir Jumanji restorani. 3,5 sotim maydonga ega bo'lgan uy joy 6 ta xonasi bor. 4 ta sanuzel, 4 ta urvinda iboratli uy. Binoning umumiy kvadrati 500 kvadrat metr. Mana hovli tarafdan imoratni ko'rinishi. Bu joyi narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Qiziqadiganlar bo'lsa 99856 7080 raqamiga murojaat qilib, to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin.